narsadan judayam biz hozir shunday nimadamizki, xafamizki, nahot endi shu teraktlar davom etaversa, bu katta katta davlatlar shunga tuzroq ahamiyat berib shu ishni to'xtatsa bo'lmasmikin deb biz mas'ullarimizni ham gaplashib yuribmizda hozir. Chunki qarang endi, ko'rib turibdi mana, ular hech kimni ayamayapti, xohlagan joyda terak. Bu na qonunga to'g'ri keladi, na shariatga. Yana islom nomidan qilinishini qarang, islom dinimiz nomidan yana bo'yinlariga olib qo'yadi ba'zi, biz qildiydi bo'yniga olib turibdi, lekin ularni javobgar qiladigan birorta tashkilot yo'q. Bo'yniga olib turibdi, biz qildik deb iqror bo'lyapti. Islom davlati bo'yniga oldi degan xabarni aytib qo'yapti bizga. Ha, xo'p, bo'yniga olgan bo'lsa, uni javobini bersin. Ular javobgar qilish kerak. Nimaga bu butun dunyo xalqaro tashkilotlari, mana Birlashgan Millatlar tashkiloti bo'lsin, boshqa nimaga bu ularga chora ko'rmayapti? Men hayronmanda shunga. Ularga qo'yib bersa, shunaqa qilib kelaveradi-da. Islom nomidan shunaqa ish qilayotganlar tobora ko'payib borayotganga o'xshaydi-da. Islom olimlarini qandaydir bir qo'lida vosita yo'q. Ha, o'sha qarang, ularga qarshi 120 ta ulamo qarshi xatam yozdi o'sha IShIDni rahbariyatiga. Hamma nima bo'lyapti, og'zaki, lekin biror bir tuziroq, kattaroq bir radiya beradigan bir nima chiqmayapti-da. Shunga juda biz ham har kuni shunaqa narsalarni eshitib afsusdamiz-da. Qachongacha borar ekan bular bu ishini qilib? Juda biz afsusda. Shu butun kim bilan gaplashsangiz ham, o'sha to'g'risida gaplashsangiz, terakt, mana shu teraktlar to'g'risida gaplashsangiz, juda bir haligi achinib gapiryapti-da. Ularni to'xtatadigan biror kuch bo'ladimi, yo'qmi, yo kutib turaveramizmi Allohdan bir balo kelguncha deb? O'sha to'xtatadigan kuchni siz qanday tasavvur qilasiz? Men tasavvurim shuki, mana shunday bir katta, dunyoni titratib turgan katta mamlakatlar turibdi. Birinchi o'rinda Amerika turibdi, Angliya, Fransiya, Germaniya, mana Rossiya turibdi. Nima uchun endi shu shular ko'rib turib, bilib turib, mana bir tuziroq bir koalitsiya tuzibmi yoki boshqa yo'l bormi? Nima uchun shularni bu kirdikorini, bu haligi bosqinchiligini, bu qo'poruvchiligini nima uchun to'xtatib bo'lmasdi? Men hayronman. Arab davlatlarida bunaqa kuch yo'q. Arab davlatlari hech birlashmagan. Hozir ham ko'rib turibsiz, hammasi o'zim bilan o'zi ovora. Mana Iroqni men ko'raman haligi televideniyada har kuni. Al Iroqiya degan kanali bor. Faqat shu Iroqni zaminidan o'sha nimalarni, o'sha IShIDni qo'shinlarini haydab chiqarish bilan ovora, kechasi-yu kunduzi har kuni xabar berib turadi, ko'rsatib turadi televideniyada nima ishlar bo'layotgan. Lekin birorta yonidagi arab davlatlari yordam berayotgani yo'qda qurolli kuchlar bilan. O'zini yog'iga o'zi qovurilib yotibdi demoqchimanda. Yana islom olimlariga qaytadigan bo'lsak, shu o'rinda bir o'rni kelganda eslay, menimcha olimlar o'zlarini yo'nalishlari bo'yicha qo'lidan kelgan ishlarni qilyaptilar va masalan ikki oy oldin O'zbekistonda ham shu xususda bir kitob ham chop etildi. 20,000 tiraj bilan katta bir kitob. Shunday. Marhamat qilib o'sha kitob to'g'risida bir tinglovchilarimizga eslatsangiz. Mana o'sha ikki oy oldin dunyo ulamolari murojaati deb bu yerda 9 ta shu islom va arab olamidagi ulamolarni shu hozirgi bo'layotgan islom dini nomidan qilinayotgan qotillik, qatliom, qo'poruvchilik, terrorizm, mana shu ular to'g'risidagi fikrlari yozilgan shu yerda, o'shalarni ma'ruzalaridan, maqolalaridan olib berilgan bu yerda. O'qisangiz endi haqiqatan ham achinib ketasizda. Hech tarixda bo'lmaganda bunaqangi islom dini nomidan bunaqangi qo'poruvchilik ishlari, buzg'unchilik ishlari, fasod ishlari bo'lmagan tarixda. Juda ko'p voqealar bo'lgan, lekin bunchalik bo'lgan emasda. Ular har holda haligi masalan mushriklar bilan, kofirlar bilan bo'lgan janglarda musulmonlar qatnashgan, ular hujum qilgani uchun, ular bir tajovuz qilgani uchun shu raddiya sifatida shunaqa jihodlar nimalar bo'lgan. Lekin bu tarzda takfir qilib, mo'min musulmonlarni kofirga chiqarib turib, qatl om qilib kelish
hayotda bo'lmagan. Mana shu kitobni men o'zim o'sha chiqqandan beri o'qib hayron qolyapmanda. Bizdan boshqa ulamolar ham, mana Misr ulamolaridan Azhar Shayx al-Azhar va boshqa eng yetuk nimalarni so'zlarini ko'ring. Shu so'zlar endi ta'sir qilish kerakda bu. Endi bu ulamolar faqat tili bilan jang qiladi, qalami bilan yozib, chizib, gapirib nima qiladi. Lekin boshqa tashkilotlar turibdi dunyoda, katta-katta tashkilotlar. Men hayronman. Nima qachongacha tomosha qilib turishar ekan bular? Rahmat domla. Salomat bo'ling. Domla. Salomat bo'ling.